Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, hamda bu YouTube kanaliga xush kelibsizlar deymiz. Hurmatli jigarlar, bugungi videomiz sizga foydali bo'ladi deb umiddamiz. Chunki biz bugun Tuproqqal'a tumani Pitnak shahridagi Obod mahallasi Yangi O'zbekistondamiz. Bu yerda 5-etajimizda 62 kvadratdan iborat bo'lgan 3 xonali joyimiz sotuvda ekan. Qani sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Hurmatli do'stlar, ko'rib turganlaringizga aytilgan joyimiz 62 kvadratdan iborat 3 xonali joyimiz. Yine giraverish gördüysizler bir hol. Giraverish chap tarafimiz samuzel, bu yan tarafimizda yotoqxona, bu yan tarafimizda zalimiz joylashgan bo'ladi. Qurilishi почти bitgan holatida. Qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarni qo'yib qo'ysak, shunga bemalol murojaat etaverasizlar. Telefon urib gaplashasizlar. Remontini xohlasanizlar bitirib beradilar, tayyor etib. Bu yerda kuxunnisidan ham hamma o'zi tayyor. Gaz plitalari mavjud. Hozir remont bo'lib turganligi uchun gaz plitalarini qo'ymagan ekanlar. Hamma xonalari ko'cha aynasına qaragan. Yine 5-etajimizda. Yine manzarani ko'rib turib yaxshi ko'rasizlar zat. Keyin 3-xonamiz bo'lsa, bu yon tarafimizda yine. Xohlasanizlar deytski, xohlasanizlar kattalar uchun yotoqxona etib, bizga moslab joylashtirasizlar. Hamma joyi planli, rozvetkalar o'rnatilgan, spalniy uchun moslashtirilgan chotki место. Tak joyimiz bilan yana bir tanishtirib o'tamiz. Yana vannamiz ham. Vannamizning joylashishi, samuzel, tualet banisi hammasi shuda. Kafellari qo'yilgan, remonti yarim tayyor holatda. Yana ko'rib turganlaringizda hammasi okey. Hurmatli YouTube'dagilar, jigarlar, hammangizga shunday bundan zo'r uylar nasib etsin deymiz. Joyimizni ko'rdingizlar, 3 xonali 62 kvadratdan iborat joyimiz. Her bir kvadrat metrini narxına keladigan bo'lsak 4.800.000 dan beramiz deb turibdi 62 kvadrat. Alohida bo'lsa bemalol telefon uraverasizlar. Lokatsiyasini esa Telegram kanalimizda tashlab qo'yamiz. Manzilimizga keladigan bo'lsak, uni ham hozir tushuntirib beramiz. Endi lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, bu joylashuvimiz shu Tuproqqal'a tumani Pitnak shahridagi Obod mahallasi Yangi O'zbekistonda joylashgan. Ina Yangi O'zbekiston ko'rishingiz mumkin. Yangi O'zbekistonga kiraverish. Shudan keyin istin birinchi domda 5-etajında. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon urib gaplashishingiz mumkin. Hamma shunday joylar nasib etsin. Hurmatli do'stlar, kanalimiz rivojlanishi uchun like va podpiska bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Hammaga rahmat.